Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidda edilar, bir odam keldi. Shunday cho'kkaladida duo qildi. "Ya Robbim, meni farzandim kasal" dedi. "Robbim, farzandimga shifo ber. Ishim yurishmayapti, ishimni to'g'irla. Menga u kerak, bu kerak, bu kerak, u kerak" dedi. Allohu akbar dedi, masjiddan chiqdi-da ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Duo qilishlikka ozgina shoshildi dedilar. Nega shoshildi? Qanday shoshildi? Qanday qilsin duoni? Desalar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam duo qanday qilinadi? Duo qilinayotgan vaqtda avval Allohga hamd aytilinadi. Undan keyin payg'ambarga salovat aytilinadi. Undan keyin duolar so'raladi. So'ralganda ham din va dunyo baravar so'raladi. 5 ta dunyoviy ish so'radingizmi, 5 ta oxiratingizga so'rang. Tarozi bo'lsin, teng bo'lsin. Va undan keyin oxirida salovat bilan tugatilsa, ikki salovat orasidagi duolarni Alloh ijobat qiladi. Rasulullohni o'zlari yaxshi ko'rgan duo hammamiz bilamiz. Rabbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana. Robbim, bizlarga dunyoda ham yaxshilik ber, oxiratda ham yaxshilik ber. Rasululloh o'zlari duo qilsalar, dunyo va oxiratni teng so'rardilar. Duoni qoidasi bor, odobi bor, ya'ni.